Keng qamrovda mana Qaysidirlar. boyagi mebellar, Qarang, установка qo'yish. Chestlar, tumbasi. Mana boyagi aytib o'tilgan tumbani mana USB portlari. Bu juda kamdan kam mebellarda. Man o'zim birinchi marta ko'ryapman. Mebel sohasida 20 yil salkam yurgan bo'lsam ham, birinchi marta ko'ryapman bu narsalarni. Ranglari орех, mana ichi бархат ga o'xshagan anaqasi, Ozgina. Roliklari, салазка lari yonidan, боковина dan qo'yilgan. Birinchisi бархат bo'lsa, ikkinchisi o'sha o'zini rangidan, faner o'xshash narsa. Mana. Bu американский ekan. Anaqa qo'yaverasiz. Bu yoqda ranglari. Shu. Joy bo'yicha bu to'laveradi adam mebel. Birinchi marta qilyapmiz. Ha, bo'ldi. Bu Хорошо. Bu erta birinchi yaqinlari. olchin desa ham bo'ladi. Birinchi video, birinchi kontent. Qo'llab-quvvatlab layk bossanglar, Xudo xohlasa, bundan yangi yangiliklar, bundan ham качественный, bundan ham yaxshi olishga harakat qilinadi.